Qayerdadir xato qildim-da. Ayol kishi ham g'urrayotadi, qaysi gunohlarim uchun. Voy dadasi, kechasi bilan xurrayotib uxlatmay chiqdingiz. O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Qo'shni uyda nima hayvon boqyapsizlar? U kirib chiqyapti har kuni. Oy, dinozavrsan, dinozavrlar ham qirilib ketgan. Qo'shni ming bor uzr, bitta to'ng'iz baqayapti turganimda, hozir bo'g'izlab bo'lsa ham ovozini o'chiraman. Siz kiravering uyga. Hop. Ishqib birov qo'rqib ketmasa bo'ldi. Qaytib bu qo'rqinchli kinoga kirmayman. Haligacha qo'rqyapman. Bu kabutarni.